Assalomu alaykum. Xorazm mutafakkirlar, buyuk olimlar yurti. Guvohi bo'layotganingizdek, ayni paytda biz Xorazm Ma'mun Akademiyasidamiz. Bu yerda ham yaxshigina o'zgarishlar, yangiliklar qilinmoqda. Olimlarimiz uchun qulay shart-sharoitlar yaratilganligini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 40 nafarga yaqin ilmiy xodimlar turli yo'nalishlarda izlanish olib borishmoqda. Aynan reportaj davomida shu jihatlarga e'tibor qaratamiz. O'tgan bir yil davomida Xorazm Ma'mun Akademiyasida katta o'zgarishlar qilindi. Mazkur bino qayta ta'mirlanib, tadqiqotlar uchun zamonaviy texnologiyalarga asoslangan laboratoriya tashkil etildi. Akademiyada 5 nafar fan doktori, 18 nafar fan nomzodlari va falsafa doktori yosh doktorantlar ilmiy izlanishlar olib borishmoqda. Xiva shahrida tarixiy yodgorliklarimiz anchagina ularni o'z holicha saqlanib qolishida esa termitlarga qarshi kurashishni ham taqozo etadi. Bu nafaqat tarixiy yodgorliklarga, balki xonadonlarga ham o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi albatta. Kichkina jonivor bo'lsa ham, uning zarari kattagina. Lekin akademiyadagi olimlar izlanishlar davomida bunga ham chora va tadqiqotlar olib borishmoqda. Hozir bu yo'nalishda qanday izlanishlar qilinayotganligini aynan soha xodimidan bilib olamiz. Aytingchi, aynan termitlarni yo'q qilish borasida qanday izlanishlar olib borilmoqda akademiyada? Biz hozirgi davrda termitlarni aholini remontiga salbiy ta'sir qilmaydigan texnologiyalarni, qarshi kurash paytida salbiy ta'sir qilmaydigan texnologiyalarni ishlab chiqish bo'yicha tadqiqotlar olib boryapmiz. Ko'pchilik chet el tadqiqotlarini o'rganib chiqdik. Misol uchun, mana bu Xterrani amerikalik hamkasblarimiz yaratgan, buni uyga pol nastiga shunday o'rnatib qo'yishimiz bilan xush ko'rib yedigan ozuqasi kelib ichiga joylashtiriladi, keyin termitlar shuning ichiga to'planadi. Bu yaratilgan texnologiyadan bir qator ustunliklarga ega. Termitlarni biz binolarni monitoring qilgan paytda isitish trubalarini atrofini ko'proq to'plangan kuzatdik. Bundan tashqari yana ko'pincha mana buni ko'rishimiz mumkin, tol. Ko'pincha ana shu tolni ko'proq zararlashini aniqladik. Terak, tol, qurilish materiallarini qayerda bo'lmasin, o'shani topib kelyapti bular. Shu ma'lumotlarga asoslangan holda bu qurilma yaratildi. Bu qurilma issiqlik yer ostiga o'rnatiladi, yer osti issiqlik berib turadi. Temperatura pasayib boshlashi bilan termitlar issiqqa harakat qiladi. Bundan tashqari uni xush ko'rib yedigan ozuqasini ichiga to'ldirib qo'yamiz. Ular uchun qulay sharoit yetarli bo'ladi. Binodagi termitlarning hammasi bu o'ziga qulay joyga ko'chadi. Yulgi tadqiqotlarimizda biz qurilmani o'rnatgandan keyin qancha vaqtdan keyin malikasini ko'chirib kelishini aniqlashni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Havo salqinlashib, temperatura pasayib boshlashi bilan aholi turar joylariga o'rnatiladi termitlar bilan zararlangan uylarga dan shu tekshirishlar olib boriladi. Termitlarning malikasini ko'chirib kelish vaqti aniqlangandan keyin bunda maxsus yer ostiga dori yuboradigan trubalar bor. Shu dori trubalar orqali malikasi ham dorilanadigan termitlar qobiliyati butunlay shuni bilan binoda yo'q qilinadi. Oddiy an'anaviy usulda termitlarga qarshi kurashmoqchi bo'lsak, ta'mirlangan joylarga to'g'ridan-to'g'ri dori sepishimiz ularni ta'mirini buzib qo'yishi mumkin. Shuning uchun biz ularni oldini olish uchun bu texnologiyani yaratdik. Xiva shahridagi birgina Mevaston mahallasini misol sifatida keltiradigan bo'lsak, 397 ta xonadon o'rganilganda 80 ta xonadon termitlardan jiddiy zararlanganligi aniqlangan. Shundan 65 tasi qaror asosida buzilishga tushgan. Qolgan 15 ta xonadon ham bugungi kunda yashash uchun xavflilik darajalari o'rganilib, termitlarning asosiy o'chog'i ekanligi olimlar tomonidan tadqiq etildi. Ahamiyatlisi, zararlangan xonadonlarni termitlardan himoya qilish choralariga asoslangan izlanishlar o'z samarasini bermoqda. Bu texnologiya buyil yaratildi. Bir joyda o'rganildi. Endi keyingi tadqiqotlarimizda shunda 10 tani yasab olib, 10 ta binoga qo'yamizda tajribalarni keyin kuz kelishi bilan davom qildiramiz. Xiva tumanida shahrida 56 ta uyda termitlar ko'payayotgani aniqlandi. Bu yil mobaynida o'zimiz hisobimizdan o'sha binolarga, uylarga qurilma o'rnatilib, sinovdan o'tkaziladi. Demak, mana shu qurilma yordamida butunlay termitlardan xalos bo'lish mumkin, to'g'rimi? Bu qurilma yordamida termitlar sonini kamaytirish mumkin, ya uyni keltirayotgan zararini yo'qotish mumkin. Chunki termitlarni butunlay yo'qotish imkoniyati yo'q. Bu hayvonning qumida ham joylashgan, ular qanot chiqarish xususiyatiga ega, doimiy ravishda uchib kelib turadi.
ikillerini zarar günellerine yılda karşı güreş, her yıl karşı güreş genelimiz gibi timitlerini sağlığını kemettirken de daim ularca karşı güreş tedbirlerini alıp var duruş gerek. Akademiyadagi ahamiyatli ixtirolardan biri ham aynan termitlar zararini oldini olish va ularga qarshi kurash strategiyasining fizik, biologik va kimyoviy uslublarini ishlab chiqish borasida olib borilayotgan tadqiqotlardir. Innovatsion ixtirolarga asoslangan tadqiqotlar ham anchagina, misol uchun olimlar tomonidan ilk marotaba mahalliy xom ashyolar asosida yelim tarkibi ishlab chiqildi va sanoat sharoitida sinovdan o'tkazilgan. Fizik kimyoviy tadqiqotlar laboratoriyasiga ham yetib keldik. Bu yerda tadqiqotchilarimiz qizg'in ish jarayonida uchratmoqdamiz. Demak, mana shu yo'nalishda qanday yangiliklar qilindi hozir bilib olamiz. Hozirgi kunda bizning laboratoriyamizda ko'pgina tadqiqotlar olib borilmoqda. Jumladan mahalliy xom ashyolar asosida qayta ishlangan mahsulotlar, ya'ni import mahsulotlarining o'rnini bosuvchi insektisidlar, kli mahsulotlari yoki tozalagich mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Shu jumladan ushbu mahsulotimiz ekokli mahsuloti import o'rnini bosuvchi, samarali, ekologik toza, ya'ni atrof muhitga zararining yo'qligi bilan boshqa klilardan ajralib turuvchi klil hisoblanadi. Ushbu mahsulotimizning tan narxi import mahsulotlarga qaraganda sezilarli darajada past. Shuning uchun ham bu hozirgi kunda ishlab chiqarilish hajmining ortishiga olib keluvchi mahsulot sifatida qo'yishimiz mumkin buni. Ushbu mahsulotdan hozirgi kunda qog'oz korobka ishlab chiqarish sexlari bilan bizning shartnomalarimiz bor. Ular bundan foydalangan holda qog'oz korobkalar ishlab chiqarilmoqda. Bundan tashqari qog'oz qadoqlash sexlari bilan shartnomalar qilganmiz. Ular ham ushbu klidan samarali foydalanib kelmoqdalar. Ushbu mahsulotimizning tarkibi asosan kraxmal hisoblanadi. Ma'lumki, kraxmal qadimgi davrga borib taqaladi. Ushbu mahsulotlardan bundan bir necha yillar oldin ham foydalanilgan. Lekin buni innovatsion tomoni buning tarkibiga stabilizatorlar qo'shilgan. Ya'ni bu stabilizator tayyor bo'lgan kli mahsulotining eskirishini oldini oladi va uni uzoq muddatda ham saqlash imkoniyatini yaratadi. Afzallik tomonlari samaradorligining yuqoriligi, tez ishlab chiqarish imkoniyati mavjudligi, mahalliy xom ashyolardan ishlab chiqarilishi buning samarali jihat hisoblanadi. Ya'ni ushbu klini ishlab chiqarishga 2 soat uzoqi bilan vaqt ketishi mumkin. Ushbu klei mahsulotini ilk marotaba bizning akademiyamiz tomonidan, ya'ni stabilizatorlar, qo'shimcha mahsulotlar qo'shish orqali ishlab chiqarildi va bu ishlab chiqarishga ham taqdim qilindi. Shuningdek, xorijiy ilmiy tadqiqot institutlari bilan 2 tomonlama memorandumlar imzolangan. Jumladan, Cistanxe o'simligini yetishtirish texnologiyasini ishlab chiqish mavzusida xalqaro loyihalar qilishga kelishib olingan. Izlanishlar o'z navbatida xalqaro hamkorlikka yo'l ochmoqda. Xorazm Ma'mun Akademiyasi fizik-kimyoviy tadqiqotlar laboratoriyasida olimlarimiz bilan birgalikda mahalliy tilda aytiladigan cho'l jinsheni, oltin tomir nomi bilan mashhur bo'lgan jinshin o'simligidan 5 karra kuchli deb aytiladi. O'zining biologik faol moddalari tarkibidagi kuchli biologik faol moddalarga ega bo'lganligi sababli ushbu sistanxi o'simligimiz ilmiy tadqiqot izlanishlari davom qildirmoqdamiz. Bu yerda hozirda o'simligimizni ekstraksiya jarayonini dastlabki ekstraksiya jarayonlarini olib bormoqdamiz. Sistanxi o'simligi ilmiy izlanishlarimiz davomida bu o'simlik parazit o'simlik hisoblanadi. Cho'llarda o'sadi. Asosan bu o'simlikni ko'pincha foydalaniladigan O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyoda ko'proq o'stirilib kelinmoqda. Qozog'istonda, Xitoyda asosan iste'molchilari Xitoy, Yaponiya hisoblanadi. Hozirgi kunda bizda Xorazm viloyatida 3 ta turi o'sadi. Bu o'simlikni Sistanxi mongolika, Sistanxi salsa, Sistanxi flava degan turlari o'sadi. Biz hozir Sistanxi mongolika o'simligi bo'yicha ilmiy tadqiqot izlanishlarimizni olib bormoqdamiz. Bu o'simlikni tarkibidagi biologik faol moddalardan eng kuchlisi, ya'ni immunomodulyator xususiyati mavjudligidan iborat. Bu yerda adabiyotlarda ilmiy izlanishlarimiz natijasida sistenazitning bir qancha birikmalari mavjud ekan. Bu sistenazit moddasi, tarkibidagi sistenazit moddasi juda ham kuchli immunitetni mustahkamlovchi xususiyati mavjud ekan. Shu bilan birgalikda biz Xorazm sharoitida o'sayotgan Sistanxi mongolikaning
tərkibidəki biologik faal maddalarını və tərkibidəki makro mikro elementlərinin miqdarını anıqlaşdı. Hazır ki gündə biz Fənlər Akademiyası qarşıdakı ilmi tədqiqat institutlardan Biorganik institutu, yadro fizikası institutlarda ilmi təcrübələrimizni həmkarlıqda alıb barmaqdamız. Sistan xüsusunluğu ösəyətkən tuproq şəraitini örgəngənimizde tuproq şəraiti, yəni pH muhtı 7.5-8, yəni küçsüz işgari muhtda optimal halatda ösədi. Bunu boyuya, uzunluğa kelədiyən bolsak 70-80 cm geçə bəlendlikdə ösədiyən ösümlük hesablanadıyken. Yəni bizə hazır yetiştirişdə Xorazm vilayətində bir qança hududlarını tənləb olganmız. Bu hududlardan Xonqa tumanida o'sha Amudaryo deltasidan tashqari biz Qo'shko'pir tumanida va Yangariq tumanlarida cho'l atroflarida, ya'ni ko'llarning atroflarida cho'l zonasida o'stirishni boshlaganmiz. Xorazm viloyatida o'stirishdan maqsad ushbu o'simligimizni 1 kilogrammi dunyo bozorida 500 dollarga teng ekan. Ushbu o'simligimizdan yangi biologik faol moddalarni ajratib olish va dorivor xususiyatga ega bo'lgan tabobatda foydalanadigan bir qancha darmondori vositalarni yaratishdan iborat. Aynan mana shu jarayon tadqiqotlar qachon o'z nihoyasiga yetadi? Yana 1 yil aldığımızda nima bor? Vaqt bor. 1 yil davomida bu ushbu o'simlikimiz tarkibidagi makro mikro elementlarni aniqlash va biologik faol moddalarning miqdorini aniqlab, boshqa davlatlarda o'sib turgan sistan o'simligi bilan taqqoslash natijasida tarkibidagi biologik faol moddalardan darmondorlar ishlab chiqarish. Aytish mumkin, olimlar tomonidan qadimiy qo'lyozmalar ham o'rganiladi. Albatta, bu jarayon tadqiqotchilardan alohida mas'uliyat talab qiladi. Siz tasvirda ko'rib turgan maxsus xonada aholi fondidan aniqlangan qo'lyozmalar maxsus ishlov berilgan holda saqlanadi. Shundan so'ng raqamlashtirish jarayoniga o'tiladi. Qadimiy qo'lyozma manbalar elektron portalga joylashtiriladi. Bu esa o'z navbatida tarixiy qo'lyozmalar kelajak avlod qo'liga bus butunligicha yetib kelishiga xizmat qiladi. Quvonarlisi, akademiya olimlari muallifligida birinchi Renesans allomalari nomli o'quv qo'llanma ham ishlab chiqildi. Xalqimiz azal-azaldan büyük allomalar yetishtirib beruvchi bir dargoh bo'lgan, büyük allomalarga beshik bo'lgan. Shu sababdan bu o'zbek xalqida juda ko'plab allomalar, juda ko'plab büyük shaxslar yetishib chiqqan. Bunga eng asosiy sabab ana shu allomalarga yaxshi sharoit yaratib bergan adolatli siyosat yuritgan podshohlardir. Bu podshohlar nafaqat olimlarga katta e'tibor bergan, balki xalqni ilmga bo'lgan tashnaligini yanada kuchaytirishga ham alohida e'tibor bergan. Shu sababdan xalqimizda aynan o'zbek yurtida birinchi va ikkinchi renessans shu hududda ro'y bergan. Mana qo'limdagi kitob ham aynan mana shu birinchi renessans allomalari va ularni qilgan kashfiyotlari, ularni qilgan ilmiy yangiliklariga bag'ishlanadi. Bu kitobni boshqa kitoblardan asosiy farqi, kitobda birlamchi manbalar asosida eng yangi ma'lumotlar, hali hech yerda uchramaydigan ma'lumotlar jamlangan. Xususan mana shunday ma'lumotlardan aytadigan bo'lsak, Beruniyning zamondoshi bo'lgan Chag'miniy haqida, uning shogirdlari haqida va qolaversa Beruniyni Beruniy sifatida yana ham dunyoga tanilishiga katta hissa qo'shgan insonlar, ustozlari, shogirdlari haqida alohida ma'lumotlar jamlangan. Xorazm Ma'mun Akademiyasi Baytul Hikmani davomi, mantiqiy davomi sifatida Dorul Hikma deb butun dunyoga tan olingan bo'lsa, dunyoda tan olingan bo'lsa, ana shu Dorul Hikmadagi yuzlab allomalar haqida mana shu kitobda ma'lumotlar jamlangan. Mualliflar jamoasi bu kitob bilan cheklanmasdan 2-chi renessans allomalar haqidagi va qolaversa 3-chi renessansga poydevor qurilishi jarayoni haqidagi ma'lumotlarni jamlagan ham 2-chi va 3-chi kitoblarni ham o'quvchilarga taqdim etish niyatlaridadirlar. Xorazm Ma'mun Akademiyasidagi ilmiy xodimlarni bir kunlik faoliyatini kuzatar ekanmiz, bu yerda yaxshigina tadqiqotlar, ilmiy izlanishlar qilinayotganligiga guvoh bo'ldik. Bu esa o'z navbatida 3-chi renessans poydevoriga munosib ulush bo'lib qo'shilmoqda.
Muqobil energiya manbalariga bo'lgan ehtiyoj butun dunyoda dolzarb va ahamiyatli hisoblanadi. Bu boradagi ilmiy izlanishlar, tadqiqotlar allaqachon insoniyat hayotiga kirib kelgan. Ayni paytda mamlakatimizda ham bu boradagi islohotlar tobora kengayib, nafaqat xonadonlarga, balki ko'plab korxona va tashkilotlar ta'lim muassasalariga ham tatbiq etib kelinyapti. Masalan, O'zbekiston Davlat Jismoniy tarbiya va sport universitetida o'rnatilgan elektr energiya manbalari o'z samarasini bera boshlagan. Universitetimizda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, universitetimizda joriy yilda 654 kilovatt hajmidagi quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha dastur qabul qilingan. Dastur asosida ishlar o'sha belgilangan muddatlarda amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda universitetimizning 3-chi sonli talabalar turar joyida 100 kilovattli quyosh elektr stansiyasi o'rnatilib, foydalanishga topshirildi. Buning natijasida yillik bizning iste'molimizni 200 ming kilovatt elektr energiyasini tejashga erishildi. Bundan tashqari universitetimizda hozirgi kunda 250 kilovatt quyosh elektr stansiyalarini o'rnatish bo'yicha shartnomalar imzolanib, hozirgi kunda ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari qolgan obyektlar bo'yicha ham hozirgi kunda ishlar amalga oshirilmoqda. Texnik shartlari, texnik xulosalar hammasi ishlab chiqilib, hozirgi kunda birjaga e'lon joylashtirilgan. Bu ham tez kunlarda shartnomalar imzolanib, ishlar boshlanish arafasida. Bundan tashqari universitetimizda quyosh isitish kollektorlari o'rnatilishi rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda universitetimizning talabalar turar joyida 20 dona har biri 200 litrdan bo'lgan quyosh isitish kollektorlari o'rnatildi. Bundan tashqari universitetimizning yopiq suzish havzasida 16 dona 200 litr hajmidagi quyosh isitish kollektorlari o'rnatilmoqda. Bundan tashqari universitetimizda tashqi yoritish chiroqlari ham o'rnatilmoqda. Har biri 150 vattlik bo'lgan 100 ta tashqi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Bugungi kunda hozir yana 100 ta har biri 300 vatt bo'lgan tashqi yoritish chiroqlari o'rnatilish arafasida. Tashqi yoritish chiroqlari hisobiga bugungi kunda o'rtacha 80 ming kilovatt bir yilga elektr energiyasini tejash imkoniyati yaratildi. Mazkur jihatlar bizga universitetimizga kelgusida bir yillik o'rtacha xarajatimizni to'liq qoplash, ushbu xarajatlarga yo'naltiriladigan mablag'larni boshqa maqsadlarga, ya'ni sifatli ta'lim berish bilan bog'liq o'quv uslubi yoki darsliklar chiqazish, sport maydonchalari tashkil qilish, sport inventarlari xarid qilish imkoniyatini yaratib beradi. 3-sonli talabalar turar joyi va yopiq suv havzasiga jami 36 dona hajmi 200 litrdan bo'lgan quyosh suv isitish kollektorlari o'rnatilmoqda. Natijada bizlar bir oylik 1800 kub tabiiy gaz va bir yillik 19800 kub tabiiy gaz iqtisod qilamiz. Yoz paytlarida mana shu quyosh kollektorlarimiz 90 gradusgacha suv isitib beradi. Bir oyi 10 kun davomida 23500 kilovatt elektr energiya ishlab chiqarildi. Bundan tashqari kunlik 500 kilovatt, 550 kilovatt elektr energiya tejashga erishyapmiz. Aslida ilm yo'li murakkab. Unda biror natijaga erishish uchun esa katta bilim va albatta sharoit kerak bo'ladi. Quvonarlisi, mamlakatimiz taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shish maqsadida faoliyat olib borayotgan olimlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar eshigi tobora kengayib boryapti. Ularning salmoqli natijalari esa bunga munosib javob bo'lyapti deyishimiz mumkin.